hayotda maqsad IELTS'ni 8 olish bo'lmas kerak hech qachon. Chunki 8 ol bo'lganingizga maqsadingiz qolmaydi. Juda ko'pchilik bo'ldi o'zbek bolalarini salohiyati tushib ketishiga, hayotida maksimal foydalanmasiga sabab mana shu. Sababi ular hayotda eng katta maqsadi o'qishga kirish deb olishardi. Kirgandan keyin maqsadni yo'qotib, aniqroq keyin maqsadni qo'ymaydi. Siz sal teparoqqa chiqing, sal uzoqroqqa boring. Siz maqsad shunday qo'yingki, o'qishga kirish u maqsadni oldingiz. Chunchalik qadri qolmaydigan mayda narsa bo'lib qolish kerak edi. IELTS 8 olishingiz changga o'xshab qolish kerak. Shunda instrument sifatida bo'lish kerak, ship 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 olib o'tib ketaman deyishgan. Tushundingizmi? Ne narsada? Tosh ko'taradi ko'pchilik. Tosh ko'taradi. Baklashgan berib yubordi menga. O'shani. Ana mana shu baklashga bo'ladigan bo'lsa. Ko'tarish kerak ana. Ko'tarish uchun kelib turib kuchanib yo'q bismillah deb ko'tarmaysizmi o'ynamasga unaqa kuch talab qilmaydi hamda bu nima endi nimaga bu gapni aytyapman ko'pchilik mana shu narsani hayotda eng asosiy maqsad deb butun kuchini shunga qaratyaptida bor e'tiborini butun umrini orzularini shu yerga olib kelib ichini to'ldirib qo'yadi bundan og'irroq yuz bosadigan narsalar bor hayotda konkret kuchingizni sarflash kerak bo'lgan narsalar bor shavrok ustozimiz ko'p aytadi hech qachon bunday granatam yo'q deydi pushka deyishadi ko'p o'ynaydigan bo'lsa bilasan unaqani chivin o'ldirishga sarflamas kerak pashna o'ldirishga sarflamas kerak taqqet o'ldirib bo'ldi o'shaning uchun o'lchovlarni to'g'irlab oling birinchi o'lchovlarni to'g'irlab oling.